Assalomu alaykum. Siz bilan Hakimov Muzaffar. Bugungi darsligimiz yo'l harakati qoidasining 7-bo'limi, ya'ni svetofor hamda tartibga soluvchining ishoralari. Bismillahirrohmanirrohim. Bugun 30-banddan boshlab 43-bandlarni batafsil tushuntirib o'tishga harakat qilaman. 30-band. Svetofor nimaligini juda ham yaxshi bilasiz, lekin svetoforni necha xil ishoralarni necha xil rangi bor desa ko'pchilik adashtirishadi. Svetofor ishoralarining rangi 3ta emas, balki 4tadir. Qizil, sariq, yashil hamda oq rangdagi svetoforlar ham mavjud. Svetofor ishoralarining vazifasiga qarab turib, ular har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Doirasimon, ichida ko'rsatkich tasvirlangan, piyoda tasvirlangan yoki velosiped tasvirlangan bo'lishi ham mumkin. Undan tashqari, qo'shimcha tarmoqdagi, ya'ni yashil bilan birga yonma-yon yonadigan, yonishi mumkin bo'lgan svetofor, ya'ni qo'shimcha tarmoq ham bo'lishi mumkin. Svetoforni ishoralari quyidagi ma'noni bildiradi. Qizil ishora harakatlanishi taqiqlaydi. Qizil yonib o'chuvchi svetofor harakatlanishi taqiqlaydi, lekin bunda tez orada ruxsat beruvchi ishora yonishidan ogohlantirib turadi. Undan tashqari sariq chiroq bor. Sariq chiroq ham taqiqlovchi hisoblanadi. Ogohlantirish emas, ogohlantiruvchi emas, aynan taqiqlovchi hisoblanadi. Harakatlanish mumkin emas. Yonib o'chuvchi sariq chiroq bor. Bu degani chorraqa tartibga solinmayotganligidan dalolat beradi hamda bizga belgilarga qarashimiz kerak. Svetoforga emas, aynan belgilarga qarab o'tishimiz kerak. Kechqurunlari agar ko'rgan bo'lsangiz, svetofor o'zini rejimini o'zgartiradi. Ya'ni oddiy ishlab turgan holatdan sariq chiroq yonib o'chuvchi holatiga o'tadi. Bu degani svetofor ishlamayapti emas, aynan svetofor boshqa rejimga o'tdi degani. Hamda siz uzoqdan ko'rasizki, bu chorraqa tartibga solinmagan ekan, men belgiga qarashim kerak ekan deb harakatni davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Yashil chiroq harakatlanishga ruxsat beradi, hamda yonib o'chuvchi yashil chiroq harakatlanishga ruxsat berib, bunda yashil chiroqni vaqtda ruxsat beruvchi ishorani vaqtda tugayotganligidan hamda tez orada qizil chiroq yoki taqiqlovchi ishora yonishidan dalolat berib turadi. Qizil bilan sariq bir vaqtda yonishi mumkin. Bu harakatlanishi taqiqlaydi hamda tez orada yashil chiroq yonishidan ogohlantirib turadi. Yashil bilan sariq bir vaqtda yonmaydi yoki yashil, sariq, qizil bir vaqtda yonmaydi. To'g'ri, yo'l harakati qoidasida bu narsa yozilmasa ham, ayrim yo'llarda biz shunaqa svetoforlarni ham ko'rib turamiz. Bunda nima qilish kerak? Svetofor ham bir vaqtda yashil bilan sariq yonmoqda. Bu degani ruxsat ham beriladi, sariq chiroq taqiqlaydi, ham taqiqlaydi. Nima qilamiz? To'xtab yuramizmi? Yo'q. Aynan belgilarga qarab o'tishimiz kerak. Bu holatlarda svetofor yo'q deb faraz qilamiz, svetofor buzilgan deb faraz qilamiz hamda belgiga qarab turib o'tishimiz kerak bo'ladi. Belgi bo'lmasa, tartibga solinmagan chorrahada qanaqa harakatlanish kerak bo'lsa, o'shunaqa qilib o'tishimiz kerak bo'ladi. Yo'naltirgich tasviri chizilgan svetoforlarda esa, masalan, bu ko'rinishda, ya'ni shakl emas, aynan tasviri chizilgan bo'lsa, bunda qanaqa harakatlanishimiz kerak? Qizil harakatlanish taqiqlaydi. Yo'naltirgichi bormi? Ha, bor. Nimaga kerak bizga? Qizilni o'zi yonib qo'ysa bo'lmaydimi? Yondirib qo'ysa bo'lmaydimi? Bu holatda biz oldindan qayerga harakatlanishimiz mumkinligini ko'rib turishimiz kerak. Ichidagi shu yo'naltirgich bizga buyuradi, ya'ni haydovchilarga buyuradi. Shetga yurasan deydi. Lekin qachon degan savol tug'iladi. Yashil chiroq yongan paytida shu tarafga yurishing mumkin, boshqa yo'nalishga yurish mumkin emas deb belgi, ya'ni yo'naltirgich sizga haydovchilarga buyurib turadi. Bundan tashqari, bu yo'naltirgich ham qizilda, ham sariqda, ham yashilda bo'ladi. Yashil yondimi, o'sha tarafga yurishimiz mumkin. Boshqa yo'nalishlarga hech qaysi holatda yurishingiz, burilishingiz mumkin emas. Agar yo'naltirgich chapga ruxsat berilayotgan bo'lsa, hamda agar chapga qayrilish taqiqlangan belgi o'rnatilmagan bo'lsa, unda bemalol bu chorrahadan qayrilib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Demak, yashil yonganda ikkita yo'nalishga yurishimiz mumkin.
ko'rsatilgan, o'sha svetoforda ko'rsatilgan yo'nalish bo'ylab chapga burilishimiz mumkin yoki qayrilib olishimiz mumkin bo'ladi. O'ngga ko'rsatayotgan bo'lsa, unda o'ngga burilishimiz mumkin hamda o'ngga qayrilib olishimiz mumkin. Ko'pchilik shu joyda yaxshi eshitmay qoladi-da, o'ngga qayrilib olish joyi bormi bizda o'zi degan savol tug'ilishi kerak aslida. O'ngga qayrilib olish imkoni yo'q. Trotuarga burasizmi yoki qarama-qarshi yo'nalishga burilasizmi, qayrilasizmi? O'shaning uchun ayrim holatlarda yaxshilab tinglab tursanglar, men noto'g'ri bir ikkita narsada atayin aytib ketaman, sizni diqqatingizni o'zimga jalb qilish uchun. Demak, hamma qayrilib olish joylarimiz bizda chap taraflama, o'ng taraflama qayrilib olish joylari bo'lmaydi. Buni unutmang. 33-band. Svetoforni asosiy yashilida yonayotgan yo'naltirgich shakli chizilgan, ya'ni konturni deymiz, shunaqa yo'naltirgich shakli chizilgan ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, bu holatda aynan bilamizki, bitta qo'shimcha tarmoq bor. Shu yashil chiroq yongan paytida faqat ko'rsatilgan yo'nalishda yurishimiz mumkin, boshqa yo'nalishdagi yurish taqiqlanadi. Qachon yurish mumkin? Qachonki yonsa qo'shimcha tarmoq. O'shandagina shu yo'nalishga yurishimiz mumkin. Lekin boshqa yo'nalishdagi yurish mumkin emas. Faqat shu yashil ko'rsatilgan joyda asosiy yashil yo'naltirgich qayerga ko'rsatgan bo'lsa, o'sha taraflarga yurishimiz mumkin bo'ladi. 34-band. Agar svetofor ichida piyodalar shakli chizilgan bo'lsa, piyodalarga tegishli bu svetofor, agar velosipedlar rasmi tasviri chizilgan bo'lsa, unda bu svetofor aynan velosipedchilarga tegishli hisoblanadi. Va boyiga aytganimdek, svetoforlarning o'zida ovozli svetoforlar bo'lishi mumkin. Bu svetofor ko'pincha ko'z ojiz piyodalarga qilinadi hamda ular bemalol o'tib olishlari uchun, ya'ni svetofordan o'tib olishlari uchun ovozli svetoforlar qilinadi. Lekin shaharda ko'p joylarimizda yo'q bunaqa svetoforlar. Shu ko'z ojiz piyodalarni o'ylab ham bunaqa shakldagi svetoforlarni o'rnatishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Xuddi shunaqa bitta misol keltirmoqchi edim. Internetda tarqalib ketgan videolardan biri bu shu aynan qo'shimcha tarmoqqa tegishli bo'lgan svetofor. Hamma haydovchilarni shu svetoforga amal qilish kerakligini hamda bu narsani o'zligisi ham juda ham yaxshi tushunishadi. Ya'ni qo'shimcha bor svetoforda, qo'shimcha tarmoq bor. Asosiy yashillik hech qanaqa konturli yo'naltirgichli yo'q. Agar asosiy yashil yonadigan bo'lsa, bizga hamma tarafga yurishimiz mumkin. Ko'pincha avariyalardan yo'l transport hodisalari sodir bo'ladigan joylar aynan chapga burilishda sodir bo'ladi. Aynan chapga burilishda. Nimaga? Chunki asosiy yashil yondimi, chapga yurishimiz mumkin, qachonki qarama-qarshi yo'nalishda mashina bo'lmasa. Yoki ularga yo'l berib, keyin harakatlanishimiz mumkin. Shunaqa holatlar bo'ladiki, chapga burilayotganingizda o'ng tarafda mashina ham chapga burilayotgan bo'lishi mumkin. Shu holatda qarama-qarshi yo'nalish ko'rinmaydi. O'ylashadiki, bo'ldi, o'tib ketdi-yu deydi. Ko'pincha adashadi va shu deyli yuk avtomobillar harakatlanishi boshlab, sekin boshlayotgan paytda harakatlanishi boshlayotgan ekan deb gazni bosib o'tib ketadigan haydovchilarimiz bor. Nima bo'ladi? Yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Chunki yodiga mashinaga yuk avtomobillar yo'l beryapti, sekin yurib, bu tez yurardi. Shuning uchun shunaqa holat duch keldi. Shunaqa joylarda ko'p chapga burilayotganda ko'p avariya bo'ladigan chorrahalar bor-da, o'shunaqa joylarda qo'shimcha tarmoq qo'yib qo'yishadi. Ya'ni qo'shimcha tarmoq yongandan keyin asosiy yashil bilan yonishi ham mumkin, qizil bilan yonishi ham mumkin, uni farqi yo'q. Qo'shimcha tarmoqdagi svetofor yongandan so'ng qarama-qarshiga qizil yonadi. Tushunasizmi? O'shanda chapga burilayotganingizda siz to'xtamaysiz ham. To'xtaysiz qachonki chorraqa bo'shligiga ishonch hosil qilib, keyin harakatni davom ettirib ketsangiz bo'ladi. Ertaga mashinalar hammasi to'xtaydi. Bu degani yo'l transport hodisasini sodir bo'lish ehtimoli juda ham past bo'ladi. Ko'pincha qizilga o'tib ketadigan avariya qilishi mumkin. O'shanga meni tavsiyam konturli yo'naltirgich asosiy yashilda bo'lmasa ham, agar siz o'sha joyda qo'shimcha tarmoqni ko'radigan bo'lsangiz, yonig'mi, o'chiqmi, shu holatga qarang. O'chiqmi, yurmang.
yanık mı? Uşa tarafı yürüyün. Doğru, eğer anık bilseniz hiç kim yok olsa çapki uçup geçişiniz mümkün. Bu yol hareket kaydasını büzgelikle kırmaydı. Lekin avariya bo'lish ihtimoli darajasi yuqori bo'ladi. 35-chi band. Bundan tashqari svetoforni boshqacha ko'rinishlari ham bor. Masalan, X ichida chizilgan X qizil ishora hamda pastga strelka, pastga yo'naltirgich bilan chizib qo'yilgan yashil ishora bo'lishi mumkin. Bu degani shu bo'lak reversiv bo'lagi hisoblanadi. Ya'ni o'zgaruvchan bo'lak. Ayrim holatlarda yo'lakay yo'nalishdagi yurish mumkin, ayrim holatlarda yo'lakay yo'nalishga taqiqlidir. Bu svetofor ikki taraflama bo'ladi. Bu tarafta yashil yonsa, bu tarafta qizil yonadi. Ya'ni sizga yashil yondimi? Men bu bo'lakka o'tmayman. Menga qizil yonadi bu holatda. Bunaqa svetoforlar bizda yo'q. Ko'pchilik savol beradi, qayerda bor deb. Toshkentda men hech qayerda ko'rmaganman. O'zbekistonda desam ham adashmayman. O'zim O'zbekiston hududida hech qayerda ko'rmaganman bunaqa bo'lakni. Lekin keyinchalik qilinishi mumkin, chunki yo'llarimiz hozirgi paytda juda ham keng hisoblanadi, kerak yetarlicha kenglikda hisoblanadi. Bu ko'pincha yo'l uji boshqa joyga kengaytirish imkoni yo'q joylarda qo'yilishi mumkin. Demak, qizil chiroq harakatlanishi taqiqlidir, yashil ishora harakatga ruxsat beriladi. Qaysi bo'lak bo'ylab? Aynan shu svetofor o'rnatilgan bo'lakka tegishli bu svetofor. Boshqa bo'lakka tegishli emas. Aynan qaysi bo'lagi ustida turibdi shu svetofor? O'sha bo'lakka tegishli bo'ladi. Hamda bu bo'lak 1-9 chizig'i bilan ikkitali uzunlikli chiziq bilan ajratilgan bo'ladi. 36-band. Mana bizga shu oq ishora yetib keldi. Tramvaylarga hamda o'zini maxsus ajratilgan bo'lak bo'ylab harakatlanayotgan transport vositalari, ya'ni yo'nalishli transport vositalariga shu svetofor tegishli hisoblanadi. Boshqa transport vositalarining haydovchilari bu svetoforga amal qilmaydi, lekin aynan shuda tramvay bilan o'zimiz tilda avtobus deymiz. Hamma avtobus emas, aynan yo'nalishli transport vositalari shu svetoforga amal qilishlari shart bo'ladi. Bunda pastdagi ishora harakatga ruxsat beradi. Yonib turibdimi? Harakatlanishga ruxsat beradi. Endi qayerga degan savol tug'iladi. Qayerga desa, tepasidagi qaysi biri yonyapti? Chap tarafni yonyaptimi? Demak, menga chapga yurishim mumkin yoki qayrilib olishim mumkin. O'ngga o'ng tarafni yonyaptimi? O'ngga mumkin. To'g'ridagi yonyaptimi? To'g'riga mumkin. Hammasi yonyaptimi? Xohlagan yo'nalishga harakatlanish mumkin. Bundan tashqari, agar bu svetofor umuman ochiq holatda bo'lsa-chi, bunday holatlarda bu svetofor ishlamayotgan hisoblanadi. Agar harakatlanish taqiqlamoqchi bo'lsa-chi, unda pastiga o'chadi, ya'ni harakatlanish taqiqlanadi. Pastiga o'chganda harakatlanish taqiqlanadi, yonganda ruxsat beradi. O'chib turibdi hamda tepadagilarning barchasi yonib turadi. Bu degani harakatlanish taqiqlanadi degani. 37-band. Temir yo'l kesishmalaridan oldin bunaqa mamlaka yoki mamlaka svetofor o'rnatilishi mumkin. Agar uchtali bo'ladigan bo'lsa, oq chiroq bo'ladi unda hamda oq yonib o'chuvchi chiroq bu harakatga ruxsat beradi. Undan tashqari qizil yonib o'chuvchi svetofor bo'ladigan bo'lsa, biri yonib, biri o'chadi, biri yonib, biri o'chadi. Bu harakatlanishi taqiqlidir. Ikkitalida ham xuddi shunaqa, bittasi yonib, bittasi o'chib turadi. Agar ikkalasi ham o'chiq turgan bo'lsa, unda holatga qarab turib, temir yo'l kesishmasida temir aynan poyezdlar yo'qligiga ishonch hosil qilib, keyin harakatlanishingiz mumkin. Undan tashqari yana bittaligi ham bo'ladi, bittaligi yonib o'chib turgan holati harakatlanish taqiqlidir. Sababi nima? Nimaga yonib o'chib turadi? Bu hudud o'ta xavfli hudud hisoblanadi. Avariya bo'lgan paytda yoki shu yo'l transport hodisasi sodir etilgan paytida ko'pincha inson o'limiga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun bu joyda harakatlanishimizda uzoqdan aynan o'ziga jalb qilish uchun svetofor ishoralari yonib o'chib turadi. Bitta narsa yonib turgan bo'lsa, siz unga ahamiyat bermay qolish ehtimoli yuqori bo'ladi. Lekin yonib o'chayotgan bo'lsa, o'sha tarafga sira qarasiz. Nima yonib o'chayapti deysiz? Yoki bitta xonada masalan qaysidir lampochka yonib o'chayotgan bo'lsa, o'sha sizni o'ziga tortib, o'ziga jalb qiladi hamda o'sha tarafga qaraysiz. Mana bu lampochka ekan deysiz. Xuddi shunaqa svetoforda ham agar yonib o'chib turgan bo'lsa, o'ziga jalb qiladi hamda ko'rib nima qilasiz? To'xtaysiz.
Çünkü bu işara taqiqlovchi işara hisoblanadi. Demek svetoforlardan, işaralardan qat'i nazar nima bo'lgan taqdirda ham mana shuncha svetoforlarimiz bor, lekin bulardan qat'i nazar sizga ruxsat berayotgan bo'lsa ham, taqiqlayotgan bo'lsa ham, har doim chorrahadan o'tish paytida boshqa mashinalar yo'qmi, boshqa transport vositalari yo'qmi, bormi, shunga qarashingiz kerak. Chunki haydovchilarni ham har xil bo'ladi. Haydovchilarni mamnaqasi bo'ladi, haydovchilarni mamnaqasi bo'ladi. Haydovchilarning mamlakasi bo'ladi. Ya'ni maxsus transport vositalari bo'lishi ham mumkin. Demak, bundan kelib chiqib, yashil chiroq yongan bo'lsa ham, o'shunaqa haydovchilar bor-ku, azgina mamlakaro haydovchilar ham bor-ku degan o'y bilan chorrahadan kesib o'tishingiz kerak. Yashil yonyapti, bo'ldi, gaz emas. Aynan qarab, chorrahada shu kesishmida mashinalar to'xtadimi yoki yo'qmi? To'xtagandan keyin harakatlanishni tavsiya qilaman. To'g'ri? Yashilga o'tganingizdan keyin qoidani buzmagan hisoblanasiz. Qoidani u qizilga o'tgan transport vositasi buzgan hisoblanib hamda u aybdor bo'ladi. Lekin bu yerda mashina ham transport vositasiga ham zarar yetyapti, odamlarga ham zarar yetyapti va hokazo. Inson o'limiga olib kelishi ham mumkin. Tavsiyam, yashil yondimi? Baribir qarang. Va yana bitta narsa, shu svetoforlarning barchasida tovushli ishora o'rnatilishi mumkin. Masalan, temir yo'l kesishmasdan harakatlanish paytida mamnaqa ko'rinishdagi svetofor o'rnatilishi mumkin hamda shu bilan birgalikda yana maktabni qo'ng'irog'ini eshitgansizlar hammanglar. Katta-katta qo'ng'iroqlar bo'ladi. Xuddi o'sha qo'ng'iroq bitgan o'rnatilgan bo'lishi mumkin. Ovozi mamnaqa bo'ladi. Shunaqa svetoforga ham ovozli qo'ng'iroqlar o'rnatilishi mumkin. Keyingi bandlarni, ya'ni 38, 39, 40-chi bandlarni batafsil tushuntirib o'tganman, ya'ni tartibga soluvchining ishoralarini hammasini bundan oldingi darsliklarda tushuntirib o'tgandim. Agar siz ko'rmagan bo'lsangiz, unda mana bu linkdan ko'rib olishingiz mumkin. 41-chi band. Harakatlanish taqiqlangan paytda, masalan, svetofor qizil chiroq yondi yoki bo'lmasa tartibga soluvchi taqiqlovchi ishora bergan paytida haydovchilar qattiq to'xtashishi kerak. Birinchi bo'lib to'xtash chizig'i bo'ladi. To'xtash chizig'idan oldin to'xtashimiz kerak. To'xtash chizig'idan mashinani, transport vositasini oldin nuqtasi o'tib ketmasligi kerak. Ya'ni bamper ham o'tib ketishi mumkin emas. Endi agar chiziq ko'rinmasa-chi desa, unda belgi turadi. Stop degan, ya'ni to'xtash chizig'i degan belgi mavjud. Shu belgi o'rnatilishi mumkin. O'sha kecha to'xtashimiz kerak. Endi u ham bo'lmasa-chi, unda qatnov qismlarini kesishgan joyga yetmasdan to'xtashimiz kerak. Lekin sizga tavsiyam, agar to'xtash chizig'i bo'lmasa yoki to'xtash chizig'i belgisi o'rnatilmagan bo'lsa, unda bu holatlarda svetofordan oldin, agar piyodalar o'tish joyi bo'ladigan bo'lsa, piyodalar o'tish joyidan oldin to'xtab turing. Nimaga? Chunki svetofordan siz o'tib ketadigan bo'lsangiz, sizga svetofor ishorasi ko'rinmay qolish ehtimoli katta bo'ladi. To'g'ri, qarama-qarshi yo'nalishda siz uchun qilingan svetofor bo'lishi mumkin, lekin u ko'rinmasligi ham mumkin. O'shaning hisobiga mana tavsiyam, svetoforlardan oldin to'xting. Hamda agar piyodalar o'tish joyida joy bo'ladigan bo'lsa, piyodalar o'tish joyidan ham oldinroq to'xtab, ularning harakatiga xalal bermasligingiz kerak. Chunki piyodalar o'tib olish kerak, bo'lmasa ustidan o'tib ketishi mumkin mashinani yoki mashinani Damas ichidan o'tib ketganda o'tib ketishi ham mumkin. Lekin yo'l harakati qoidasini buzmaslik uchun, ya'ni buzilmasligi uchun siz qatnov qismini kesishmasiga yetmasdan to'xtaysiz. Agar siz piyodalar o'tish joyidan o'tib ketgan bo'lsangiz, o'sha oraliqda to'xtab turaverasiz. Lekin yana aytaman, svetofor ko'rinmaydi unda. 42-chi band. Mana bunisi juda ham qiziq band hisoblanadi. Ko'pchilik bu narsani yo bilishmaydi, yo bilishsa ham tushuntirib bera olmasligi mumkin. Yashil chiroqdan keyin bilasiz, sariq chiroq yonadi. Lekin siz chorrahada harakatlanish paytida yashil chiroq yonib turibdi hamda tezligingiz deylik 40. 40 tezlikda ketyapsiz. Birdan 1 metr qolganda sariq chiroq yondi. Siz nima ish qilasiz? Siz to'xtayman desangiz, to'xtash chizig'idan o'tib ketasiz, uyingizga yana
pismo shastya yetib keladi, xat yetib keladi. Siz qoidani buzganligingiz to'g'risida. Haqiqatan ham qoidani buzgan hisoblanasiz. Chunki siz o'tib ketishingiz kerakda. Agar o'sha joyda yashil chiroq yongandan keyin 1 metr oraliq qoldi, hamda men taxminan aytaman, bu degani tormoz tepkisini birdan bosmasdan turib to'xta olsangiz sariq chiroqqa, to'xtashingiz kerak. Agar to'xta olmasangiz, birdan mana chiillatib to'xtatishadi ko'pchilik. Shunaqa chiillatmasdan imkon qadar to'xta oladigan darajada bo'lsangiz, to'xtashingiz kerak. Bo'lmasam, to'xtash chizig'idan o'tib ketaverasiz. Lekin bu degani mashu narsani ovlab turib ko'pchilik nima qilishadi? 40 tezlikda ketyotdi o'zi, keyin yashil yonib o'chayotgan paytida ko'pchilik, kerak bo'lsa o'quvchilarimiz ham shuna qiladi. Gazga oyog'ini yopishtirib oladi. 60-70 yurgisi keladi. Tezroq yashilga o'tib ketishib keladi. Qizilga to'xtagisi kelmaydi ko'pchilikni. Nimaga? Chunki boshqa talab qo'zg'alish kerak-da, shu qiyin-da juda ham, ayniqsa avtomatlarda juda qiyin. Ko'pchilik haydovchiligiga qarayman. Qiynalishsa kerak-da balki deb o'ylayman. O'shaning uchun yashil yonib turibdimi, hamda yonib o'chayotdimi, uzoqdan tezligingizni kamaytirib, to'xtashga harakat qilib yuring. Undan tashqari, agar to'xta olmasangiz, haqiqatan ham tezlikni kamaytirdingiz-ku, lekin hali ham yashil margat qilib turibdi. 1 metr orada masofa qoldi. Sarg'i yonib qoldi. To'xta olmaysiz, o'tib ketishingiz kerak, hamda chorrahani tezroq bo'shatib qo'yishingiz kerak. Lekin bunda boshqa transport vositalariga ham ahamiyat bering. Nimaga? Chunki bizda shunaqa holat bor-da, sariq chiroq yonganda qoida qilib kiritib olishgan o'zligiga, mamitiga, miyasiga. Sariq yondimi, signal chalishadi. Ko'pincha o'zim ham rulda ketayotgan paytimda qanaqa qilib shunaqa tez signal bosishar ekan deb o'ylab qolaman. Ya'ni sariq yondi bu yerdan signal chalishadi. Bir vaqtda o'zida. Yurib, qancha yonadi, qancha yonmaydi bilib qolishganda bir xil haydovchilar. Shunaqadan saqlaninglar, ya'ni tovushli ishorani berish mumkin bo'lgan joylar bor, aynan o'sha joylarda mumkin. Boshqa joylarda mumkin emas. Ya'ni tovushli ishorani ikkita holatda ishlatishingiz mumkin. Birinchisi quvib o'tishda, aholi yashaydigan joylardan tashqarida, hamda avariyani oldini olish uchun ishora bersa bo'ladi. Qolgan paytda tovushli ishora berish taqiqlanadi. Bu katta xato, bunga ham o'ziga yarasha jarima belgilangan, chunki siz tovushli ishora yoki shu signal bergan paytingizda boshqa transport vositalarini o'zingizga jalb qilasiz hamda yo'lga kim qaraydi? Hamma o'sha tarafga qaraganda yo'lga hech kim qaramay qoladi, shuning hisobiga avariya bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi. Demak, tushunarli degan umiddaman. Tormoz tepkisini birdan bosib to'xta olmaydigan transport vositalari shu to'xtash chizig'igacha o'tib ketish kerak. Agar to'xta olsangiz, to'xtashingiz kerak. Tavsiyam harakat qilib yuring, uzoqdan mo'ljal qilishga hamda to'xtashga harakat qilib yuring. O'tib ketaman deyishga emas. To'g'ri, ko'pchilik aytishadi, tezroq ma'qul olishim kerak. To'g'ri, hamma narsalarni tezroq bajara olasiz, tez yura olasiz, tez yetib olasiz. Oyoqqa ham tez yetib olishingiz mumkin bo'ladi. O'shaning uchun bu holatdan saqlanib, imkon qadar o'zimizni asraylik, farzandlarimizni asraylik, yaqinlarimizni asraylik. Endi shunaqa holatlar bo'lishi mumkinki, svetofor bilan tartibga soluvchi bir-biriga zid ma'noni berib qolishi mumkin. Masalan, tartibga soluvchi harakatlanishni taqiqlayapti, lekin svetofor yashil yonib ruxsat beryapti. Nima qilamiz? Tartibga soluvchini ishoralariga amal qilamiz. Svetofor bilan imtiyoz belgilari bir-biriga qarama-qarshi ma'noni bildirishi mumkin. Masalan, svetofor yashil yonib turibdi, harakatlanishga ruxsat beryapti, hamda etib yo'l bering belgisi turibdi. Nima qilamiz? Bo'ldi, yo'l bering belgisini olib tashlaymiz. Yo'q deb faraz qilamiz. Yo'q, umuman yo'q imtiyoz belgilari deb faraz qilamiz. O'shanaqa qilib harakatlanishimiz kerak. Undan tashqari, agar svetofor ishlamayotgan bo'lsa yoki boy ketganimdek hamma chiroq yonib turadigan bo'lsa, bu holatda qarama-qarshi yoki ko'ndalang yo'nalishda ketayotgan transport vositalarini svetoforlarga ham qarab o'tishimiz kerak. Avariyani oldini olishimiz kerak har doim. Svetofor o'chuv ishlamayapti. Menda asosiy yo'l gazni bosib ket men hech qachon. Qarang, o'sha tarafga, ya'ni ko'ndalang yo'nalishdagi ketayotgan transport vositalarini svetoforlariga qarang. Yashil yonib turibdimi ularga? Siz to'xtab turib, ularga yo'l berib, keyin harakatlaning. Yana bir ishora bor, yana bir svetofor turi bor. Bu bo'limda yozib o'tilinmagan, lekin
surati bor. Ya'ni bittali yonib o'chadigan sariq ishorali svetofor bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam ikkitali bittasi yonib bittasi o'chib turadigan sariq ishorali svetofor bo'lishi mumkin. Agar bittali bo'ladigan bo'lsa, bu chorraqa tartibga solinmayotganligidan dalolat berib turadi. Bu narsa haqida men aytib o'tdim. Hamda ikkitaliga bittasi yonib bittasi o'chib turadigan svetofor oldida piyodalar o'tish joyi borligidan dalolat berib turadi. Hamda bu piyodalar o'tish joyi tartibga solinmaganligidan dalolat berib turadi. Ko'pincha agar shunaqa svetofor bo'lmasa, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida qorong'ida, yo'lni yoritilmagan qismlarida piyodalarni ko'rmay qolish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Agar uzoqdan shunaqa svetoforlarni haqiqatdan ham o'rnatib qo'yadigan bo'lsa, biz uzoqdan bilamizki, albatta piyodalar o'tish joyi bor ekan, tartibga solinmagan ekan, piyoda bo'lishi mumkin ekan deb degan o'y bilan yo'limizni davom ettiramiz. O'shanda tezlikni kamaytirib, piyoda yo'liga ishonch hosil qilib, keyin harakatlanishimiz mumkin bo'ladi. Bunaqa ko'rinishdagi svetoforlarni agar shu yo'llarimizga o'rnatishsa, mana o'ylashimcha yana ham yo'l transport hodisalari hamda o'limga olib keladigan avariyalar kamroq bo'lgan bo'lardi. Shu bilan 7-chi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Agar savolingiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Imkon darajasida bu savolingizga javob berishga harakat qilaman. Hammalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yo'linglar bexatar bo'lsin.